Trenddagi moshinamiz Xorazmga baraka bo'ldi. Buyurtma asosida olib kelib bergan. Aka, nimaga aynan Jahon Motors tanladingiz? Bunda mani oldin olgan tanishlarim, og'aynilarim shu yerdan sizni olishgan ekan. Shunga biroz sizni maqtashdi. Xudo xohlasa, hozirgi kundagi ko'pchilik nimaga qaraganda sizniki muvaffaqiyatliroq bo'lib turgan ekanda. Alloh rozi bo'lsin, aka. Shuning uchun ko'z tegmasin, Xudo xohlasa bardavom bo'lsin. Ilohim. Biroz gapi bilan ishonib mana kutdik, Xudo xohlasa shu aytilgan muddatga keldi. Sizga ham rahmat. Ishlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz. Yaxshi kunlaringizga buyursin. Akamiz Xorazmdan turib ishonch bildirib to'lov qilgandilar, buyurtma asosida olib kelib berdik. Xudo xohlasa servisdan kamchilik bo'lmadi, to'g'rimi? Oshna og'ayniga tavsiya qilib turasiz degan umiddamiz. Zaten o'zi Xudo xohlasa bu videoni ko'rishsa o'zi biladi. Xorazm kichkina nima viloyat Shunaqa. o'zi, shuning uchun bir-birini sroz tanishadi. Xudo xohlasa. Albatta. Keyin sizdan подписчик larga bundoq отзыв berib yuborsangiz, fikrlaringizni aytib yuborsangiz. Qo'shilaman dadasini gapiga. Akam bilan birinchi marta ko'rib turibmiz, Xudo xohlasa dokumentlarni beryapmiz. Aka, yaxshi kunlaringizga buyursin. Rahmat. Oshna og'ayniga tavsiya qilib turasiz degan umiddamiz. Agar sizlarga ham shunaqa buyurtma asosida tayyor mashina kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, xohlagan to'lovsizda xohlagan mashinani qilib beramiz, akalar. Mashinamizni o'sha trendga bersangiz, Lip Motors 16 холодильник massajlari bilan qoraga Pure Salon. Aloqaga chiqib turasizlar. Mijozlaringiz yaxshi kunlarga buyursin deb qo'yamiz.